Birodarlarim, bu dunyo poyga kabidir. Biz yashayotgan bu hayot poygadir. Qiyomat kuni esa bu poyganing finishidir. Birodarlar, qiyomat kunining juda ko'p nomlari bor. Bu nomlardan biri nadomat kunidir. Chunki birodarlarim, bu kunda odamlar dunyo matohlarining asl mohiyatini anglaganlarida, ular o'zlarining hayotlariga nazar solurlar va nadomat chekishni boshlarlar. Men umrimni qanday o'tkazdim? Vaqtimni nimaga sarfladim? Molimni nima uchun sarfladim? Sog'ligimni nimalarga sarfladim? Bu kunda menga foyda keltiruvchi ishlar uchun sarflay oldimmi? Yoki barchasini bo'm-bo'sh havoga uchirdimmi? Xuddi atrofimdagi millionlagan insonlar kabi. Birodarlarim va opa-singillarim, vallohi ishoning menga, atrofimizda bo'layotgan narsalarga aldanib qolmang. Bu poyga va Alloh subhanahu va taolo iymon keltirganlarga buyuryapti. Yaxshilik va taqvo yo'lida bir-biringiz bilan bellashing. Bir-biringiz bilan raqobatlashing. Biz yaxshilik yo'lida o'zaro raqobatdosh bo'lishimiz kerak. Nega? Negaki qachon bu poyga tugagach, har birimizga o'z sovrinlarimiz topshirilur. Orqaga esa yo'l yo'q. Qarang, oxirat bu dunyo kabi emas. Imtihon topshirayotib, a'lo darajada topshira olmasligimiz mumkin. Va keyin kollej yoki maktabga qaytib borib, mavzularga tayyorlanib qaytadan imtihon topshirsak bo'ladi. Lekin Allohning qarshisida bunday imkoniyat beriladimi? Birodarlar, biz bor yo'g'i bir marotaba dunyoga kelamiz. Ikkinchi imkoniyat bo'lmaydi va start uchun ikki marta o'q uzilmaydi. Kimga qarasangiz o'zini xuddi hammadan uzoq umr ko'radigandek tutadi. Men hali yoshman deyishadi. Birodarlar, men hayotimdagi eng og'ir 5 haftalikni boshdan kechirdim. Oxirgi 5 hafta ichida 8ta birodarimizni qabrga qo'ydik. Ularning barchalari 25 yoshdan kichik bo'lgan yoshlar edi. Ular hech qanday kasal emasdilar. Juda sog'lom edilar. Allohga qasamki, ularning biri 18 yoshda edi va juda baquvvat, juda basavlat edi. Xuddi tankka o'xshardi. 8ta 25 yoshdan kichik bo'lgan yigitlar. Balki mendan ularning qaysi biri namozxon edi va yoki qay biri Qur'on o'qirdi deb so'rarsiz. Hech biri. Ularning hech biri na namoz o'qimas edi va na Qur'on. Hech. Bu haqda menga ularning atrofidagi do'stlari aytib berishdi. Ha, ularning do'stlari. Birodarlar, sizlar uzoq yashay olaman deb o'ylaysizlarmi? Vallohi birodarlar, qabristonga boringlar. Qabr toshlarini o'qinglar. Birodarlar, men ham o'smirlik paytim o'lim hali men uchun emas deb o'ylardim. Falonchi ancha qari, falonchini nabiralari bor. Yana kimnidir soqollari oqargan, yoshi bir joyga borib qolgan der edim. Yana kimnidir u kasal, yaqinda o'ladi deb o'ylardim. Vaqtlar o'tdi, ulg'aydim. Bilasizlarmi, men hozir 30 yoshdaman. Ko'p yillardan beri janoza o'qish uchun eski qabristonga borar edim. Mana shu yaqin 3 yilda Yaqin 3 yillikda yangi qabristonga boryapman. Boisi eski qabriston to'ldi. Bilasizlarmi, mana shu qabristonga ko'milganlarning 70% 70% 35 yoshga kirmagan insonlardir. Sizlarni bilmadim-u, lekin meni fikrimcha hozirgi kunda erkaklarimiz o'z hissiyotlarini bildirisha olmayapti. Erkaklarimiz qo'pol, yomon, hissiyotsiz, sovuqqon bo'lib ketishyapti.
Hattoki payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallam ham, sahobalarimiz ham kulish kerak bo'lsa, u inson, ya'ni payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallam kulsalar, ular ham kulganlar. Ular o'z hissiyotlarini bildira olishgan. Ko'z yosh to'kish kerak paytda yig'lashgan ham. Erkak kishi, nafaqat erkak kishi, unutmang, butun inson zoti shunday yaratilgan aslida. Biror narsani ichimizda saqlab tura olmaymiz. Biz hissiyotli qilib yaratilganmiz. Sevgimizni, hissiyotlarimizni shunday jismoniy yo'llar orqali ko'rsatamiz, shunday emasmi? Boshqa tarafdan qarasak, agar o'z hissiyotlarimizni berkitsak, undan ko'p muammolarga duch kelishimiz mumkin. Demoqchi bo'lganim, Rasululloh sallallohu alayhi va sallam o'g'li vafot etganida yig'lagan. Ha, payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallamning o'g'li vafot etganida yig'laganlar. U inson juda ham chidamli, sabrli bo'lgan, lekin bu jarayon uning hissiyotiga ta'sir qilgan. Bu rahim, shafqat, achinish degani. Shundan ham kelib chiqib aytishimiz mumkinki, biz o'z hissiyotlarimizni jilovlay olmaymiz. Ayniqsa erkaklar azor chekkanida shunday bo'ladi. Biz buni yashira olmaymiz. Bilasizmi, ba'zi bir yosh ukalarimiz yonimizga kelishadi-da, ular juda ham kulgili ko'rinishadi. Hozir men dindorman, men har doim jiddiy bo'lishim kerak, kamroq kulishim kerak, men xulqimni tuzatishim kerak, deyishadi. Buni o'ylab qarasak, hayotida ularni bu ishlari noto'g'ri ekanligini isbotlaymiz. Rasululloh sallallohu alayhi va sallam har doim mehmon do'st bo'lganlar. Har doim xushmuomala bo'lganlar. Payg'ambarimiz har doim u bilan birga bo'lishni his qilardilar. Uning huzurida bo'lishi mumkinligini sezardilar. Baxtga qarshi, hozirgi kunda ayollarimiz o'z turmush o'rtoqlaridan qo'rqadilar. Men unga gapira olmayman. Men unga o'z hissiyotlarimni bildira olmayman. U buni qanday tushunadi? U bunga qanday javob qaytaradi deb o'ylashadi. Baxtga qarshi, odamlar sizni boshqacha tushunadi. Mana shular haqida gapirmoqchi edim. Hissiyotlarini yashirish natijasida notinchlik, bezovtalik, tashvish, yolg'izlik kelib chiqadi. Baribir ham shu hissiyotlar sizga kerak bo'ladi. Payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallam o'z hissiyotlarini bildiradigan odam bo'lgan. Shu bilan birga boshqalarning hissiyotlarini tushungan. Misol uchun Anas ibn Malikning chumchug'i olib qolib xafa bo'lganida unga dalda bo'lganini, uni ruhlantirganini aytishimiz mumkin. To'g'rimi? Nima deysiz? To'g'ri. U zotning bu qilgan ishi hissiyotini bildirishi emasmi? Axir u hech qanday chegaradan chiqayotgani yo'q-ku. Ha, u zot sallallohu alayhi va sallam unga dalda bo'lib o'z hissiyotini bildirdi. Bilasizmi? Bu bir kichkinagina narsa. Erkak kishi o'z hayoti davomida nima qilgan bo'lsa, ya'ni nimani amalga oshirgan bo'lsa, yosh bolasidan yoki o'sha bir insondan yana qaytishi mumkin. Biz o'z hissiyotlarimizni boshqa bir jinsga qanday ifoda qilgan bo'lsak, birovdan yoki bolalaringizdan qaytishi mumkin. 100% boshqa birovdan sizga nisbatan xuddi shunday muomala qaytib kelishi mumkin. Bilasizmi? Farzandingiz uchun vaqtingizni sarflamagan bo'lsangiz, farzandingiz ham vaqtini siz uchun emas, boshqa birovlar uchun sarflashi mumkin. Payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallam kichkina qizchani ko'ngliga qarab, qo'lidan tutib Madinani sayr qildirganlar. Sizlarni bilmadim-u, boshqa birov bunday qilmagan bo'lar edi. Bu juda ham g'aroyib. Buni tasavvur ham qila olmayman. Ana shuning uchun ham uzot Rasululloh sallallohu alayhi va sallamda tasavvur qiling, butun Madinani piyoda sayr qilishni ayting. Bu uzotning xushfe'lligidan, o'z ishiga sodiqligidan, ezgu ishlar qilishligidan dalolat beradi. Bizni tinglaganingiz va tomosha qilganingiz uchun sizga minnatdorchilik bildirmoqchiman. Umid qilamanki, siz ham bizni fikrlarimizga qo'shilasiz. Biz bugun erkak kishi qanday bo'lishi kerak, o'z hissiyotlarini bildirishi joizmi degan mavzuda suhbatlashdik. Kanalimizga obuna bo'ling, fikr va mulohazalaringizni bildiring. Yana qanday mavzularda suhbatlar olib borishimizni xohlaysiz? Bu haqida kommentariyalarda yozib qoldiring. Bizni tomosha qilganingiz uchun ko'p rahmat. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Allohning sendan hech qanday qarzi yo'q. Allohning sendan hech qanday qarzi yo'q. Alloh subhanahu va taoloning senga hech qanday ehtiyoji yo'q.
Alloh subhanahu va taolo sening ibodatingga muhtoj emas. Alloh sening ro'zangga muhtoj emas. Alloh sening pullaringga muhtoj emas. Alloh sening vaqtingga muhtoj emas. Alloh subhanahu va taolo sening da'vatingga muhtoj emas. Allohga sening soqoling kerak emas. Allohga hech nimaning keragi yo'q. Alloh subhanahu va taolo hech kim va hech nimaga muhtoj emas. Biz Allohga muhtojmiz. O'zingni aldama. Shaytonga boshingni aylantirishiga yo'l qo'yma. Sahih hadisda, Hadisul Qudusiyda Alloh shunday deydi: "Ya ibadi." Bunda Alloh kimga murojaat qilyapti? Alloh: "Ya ibadi, ya'ni ey mening qullarim, agar sizlarning avvalgingiz va oxirgingiz, xoh u inson bo'lsin, xoh jin, agar sizlar bir joyga yig'ilsangizlar, hammangiz menga ibodat qilish uchun yig'ilsangizlar va menga ibodat qilsangizlar va qayta ibodat qilsangizlar, eng toza qalb ila ibodat qilsangizlar ham mening ulug'ligimni zarracha ham hech qancha oshirib qo'ya olmaysizlar va kamaytira olmaysizlar ham." Eshting ey o'g'rilar. Ya ibadi, ey mening qullarim, agar sizlar hammangizlar, inson va jinlar, agar barchangiz bir joyga yig'ilib va barchangiz gunoh qilsangiz, o'g'irlik, narkotik tarqatsangiz, tanangizni sotsangiz, ey o'g'rivachcha, seni ko'chada hurmating baland bo'lsa ham, xohlaganingni qilsang ham, Alloh ochiq oydin aytyapti: agar barchangiz qandaydir bir bo'lagingiz emas, barchangiz yig'ilib bu ishlarni qilsangiz ham, eng taniqli jinoyatchi bo'lib yetishsangiz ham, bu ishingiz mening hokimligimni zarracha ham kamaytira olmaydi. Hech qanday tarzda. Alloh hech kimga muhtoj emas. Alloh hech kimga muhtoj emas. Alloh al-Malik, u behojat. Sizlar o'zingiz Allohga muhtojsiz. Sahih hadisga ko'ra, Allohning rasuli o'z sahobalari bilan turganlarida shunday deganlar: "Sizlarga ko'rish man etilgan narsalarni ko'raman va sizlarga man etilgan narsalarni eshitaman." Ular aytdilar: "Osmon g'ichirladi va g'ichirlashda ham haqli edi." Sahobalar hayron bo'lib: "Bu nimani anglatadi, ey Allohning rasuli? Nima degani bu osmonning g'ichirlashi? Bu nima degani yetti osmon g'ichirlashi?" Astronomiya haqida insoniyatga ma'lum bo'lgani asl haqiqatning 1%ini ham tashkil etmaydi. Bizning quyosh sistemamiz, bizning galaktikamiz, millionlagan galaktikalardan faqat bittasi xolos. Bir olim aytadi: "Agar galaktikamizdagi yulduzlar nomlarini aytib chiqishga har biriga 1 soniyadan berilganida edi, bu uchun 300 trillion yil kerak bo'lardi. Shunda ham barcha yulduzlarni sanab bo'lmas edik. Bu faqat birinchi osmon haqida. Allohning rasuli sallallohu alayhi va sallam: "Barcha osmonlar g'ichirladi va ular g'ichirlashda ham haqli edilar. Nega? Bu g'ichirlashga nima sabab bo'ldi, ey Allohning rasuli?" dedilar. Bilasizlarki, ba'zida biror narsaning ustiga og'ir yuk tushsa va qandaydir bosimni ko'tara olmasa, u g'ichirlaydi va ovoz chiqaradi. Allohning rasuli aytdilar: "Bu bosimni yetti osmon ham ko'tara olmaydi." "Qanday bosim bu?" Ular javob berdilar: "Butun osmon bo'ylab to'rt barmoq ham sig'maydigan zichlikda Allohga ibodat qilish uchun farishtalar yig'ilganligi sababdir." Sen esa Alloh mening pullarimga muhtoj deb hisoblaysanmi? Alloh sening ibodatingni qilishing haqida o'ylaydi deb hisoblaysanmi? Farishtalar Allohga sajda qilayotganlarida butun osmonlar qatlamida to'rt barmoqlik ham joy yo'q bo'lsa, ular yaratilganlaridan beri uzluksiz Allohga sajda qiladilar. Ularning boshqa hech nima bilan ishlari yo'q. Milliard yillar davomida ular faqat uzluksiz sajdada bo'ladilar. Ular Allohga sajda qilayotib nima deydilar: "Ey Robbim, bizni kechir. Kechir bizni, ya Alloh. Biz sening haqqingni ado qila olmadik. Biz senga buyurganingdek ibodatda bo'la olmadik." Hadis Qudusiyda Alloh subhanahu va taolo shunday deydi: "Ya ibadi, ey mening qullarim, sizlar och qolasizlar va men sizlarni rizqlantiraman. Har biringiz och qolasiz va men sizlarga rizq ulashaman."
avukat sotib olib men o'zimni o'zim to'ydiryapman deb o'ylayapsanmi? Sen xato qilyapsan. Alloh seni rizqlantirdi. Alloh. Odamlar ovqatga qarab kibrlanadi va men uni yemayman, buni yemayman, men parhezdaman, faqat Alloh senga yegulik beradi. Alloh aytadi: "Ey mening qullarim, sizlarni barchangizni oyog'ingizgacha kiyim bilan men rizqlantiraman. Alloh sizlar uchun tog'larni joyidan qo'zg'ata oladi." O Alloh, u o'sha Allohdir. O Alloh Musa alayhissalomni qarshisida dengizni ikkiga bo'lgan. U o'sha Allohdir. Muhammad sallallohu alayhi va sallam uchun oyni ikkiga bo'lgan. U o'sha Allohdir. Zilzila paytida Umar ibn Xattob hassasini yerga urganda zilzilani to'xtatgan. U o'sha Allohdir. Iso alayhissalom uchun o'liklarni tiriltirib bergan. U xuddi o'sha Allohdir. Nil daryosini oqimini to'g'irlagan. U o'sha Allohdirki, sen unga ibodat ila murojaat qilishingni kutyapti. Rasululloh er kishi edilar. Biz esa avtomatik tarzda ha, u zot albatta er kishi bo'lganlar deb javob beramiz. Oyisha radhiyallohu anha, Alloh u onamizdan rozi bo'lsin, jiyan urodan rivoyat qilinadi. Buxoriyning sahih hadisi, sahih al-Buxoriydan kelgan hadis. Umid qilamanki, opalarim ham, birodarlarim ham eshityapti. Ular Urvaga aytdilar. Payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallam vafotlaridan so'ng Oyisha onamiz Urvaga aytyaptilar. Shunday voqea bo'lganki, biz to'lin oyini ko'rdik va ortidan yana birini ko'rdik. Shunday qilib, 2 oy davomida bizning uyimizda olov yoqilmadi, hech nima pishirmadik va hech nima tayyorlamadik. Hech nima. Rasululloh sallallohu alayhi va sallamning 9 uyidan hech birida 2 oy hech nima pishirilmadi. Er kishimi yoki yo'q? Javob bermang, javob bermang. Bizning hayotimizga solishtirilganda 9 uy va 9 xotin bo'lsa va 2 oy davomida hech nima pishirilmasa, u erkakmi yoki yo'q? Ha, qarshimizda shunday muammo bor. Biz shunday muammodamiz, birini gapiramiz va boshqasiga ishonamiz. 2 oy davomida 9 ta ayol, axir ular iymon keltirganlarning onasi-ku. Siz aytishingiz mumkin. Qo'ysangiz-chi, birodar. Axir u kishi payg'ambar. Qiyin davrlar bo'lgan. Axir u paytlar iqtisodiy qiyinchiliklarni boshdan kechirishgan, birodar. Alloh u kishini shunday sinovlardan o'tkazishni xohlaganda, birodar. Payg'ambarimiz bir kuni Jabroil alayhissalom bilan birga o'tirardilar. Iltimos, birodarlar, xayolingiz chalg'imasin. Shunday qilib, payg'ambarimiz bir kuni Jabroil alayhissalom bilan birga o'tirardilar. Osmon larzaga kela boshladi. Bu holdan Jabroil alayhissalom hayratdan qotib qoldi. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallam Jabroil alayhissalomga qaradilar. Keyin osmonga qaradilar va nimalar bo'lyapti o'zi deb so'radilar. Ey Jabroil, ketmang, ketmang. Nimalar bo'lyapti o'zi? Nimalar bo'lyapti? Tasavvur qiling, Jabroil alayhissalom 600 qanotlari ila 600 qanot, har bir qanoti sharqdan g'arbgacha joyni egallaydi. 600 ta va u sarosima holatiga tushib, hayratdan qotib qoldi. Va Jabroil alayhissalom tushdilar. Jabroil alayhissalom payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallamga dedilar. Bu farishta bu dunyoga hech qachon kelmagan edi. Deymanki, men ham bilmayman hozir nima bo'ladi.
Cebrail aleyhisselam keldiler ve Resulullah'ın karşılarına oturdular. Sizler men bilen misiniz ya ki çarçadınız mı? Cebrail aleyhisselam dediler, ey Allah'ın elçisi, Allah soru yaptı. Siz padişah peygamber buluşunu haklaysız mı? Ya ki kul peygamber buluşunu haklaysız mı? Siz padişah peygamber buluşunu haklaysız mı? Ya ki kul peygamber buluşunu haklaysız mı? Şu sebep menge uzat kıyın davrlarını baştan keçirgen deyişke hakkıngiz yok. Yok brother, yok. Bizge bu yokadı mı yok mu? Cemiyet bunu kabul kıladı mı yok mu? Mahalli imam bunu tasdikleydi mi yok mu? Bu hayat uzat tanlayan hayat idi. Bizge ise uzatın hayatları yokmaydı. Şu sebep biz bunday yaşamayız. Şah ya ki kul. Ve Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bu kanday halat. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Cebrail aleyhisselamga yani dostiga karadılar. Cebrail aleyhisselam dostiga nima qilishim kerak deb soradılar. Cebrail aleyhisselam kullikni tanlang deb taklif berdilar. Şunu tanlang. Kul bo'ling. O'lim to'shagida, o'lim to'shagida biz o'zimizni zaiflashtirib qo'yamiz. Biz o'zimizni yo'qotib qo'yamiz. Shu yili bir inson oldimga keldi va birodar, meni o'g'lim oilamni qattiq sharmanda qildi dedi. Sharmanda bo'ldim, u meni pastga uryapti. Insonlar oldida u meni o'g'lim deyishga uyalaman. Allohu akbar. U nima qildi? Nima qildi? Zino qildimi? U o'zi nima qildi? Qanday sharmandagarchilik qildi? Ayt, birodar. Birodar, u 35 yoshda hali o'ziga uy sotib olmadi. Hali uy sotib olmadi. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallam o'lim to'shagida er kishimi yoki yo'q, javob bermang, javob bermang. O'lim to'shagida Allohdan qo'rqqani uchun oxirgi nafaslarida ayollari Oyisha onamiz radhiyallohu anha ayonlarga keldilar. O'sha paytda onamiz 18 yoshda edilar. 18 yosh. 9 ayol ular eng yoshi edilar. Qachonki Rasululloh sallallohu alayhi va sallam vafot etganlarida hech kim ularga uylanishga ruxsat berilmagan. Mu'minlar onasi Ummahatul Mu'minin ularga uylanish endi harom. Hammasiga erkaklar javobgar bo'lgan zamonda, erkaklar boquvchi bo'lgan zamonda va 18 yoshlik ayol o'z erining o'layotganiga qaraydi va ularda mutlaqo hech vaqo yo'q. Va o'lim to'shagida u zot alayhissalom, ey Oyisha, meni qancha pulim qoldi dedilar. Birodarlar, 2ta, 3ta ishda ishlaysizlar. 40, 50 yil. U uy uchun pul yig'ib bo'lgan, lekin dollarning ortidan quva beradi. Birodar, nima qilyapsan? O'zingdan keyin nimadir qoldirishing kerak. Bolalarga, bolalar haqida ham o'ylash kerak, birodar. Men aqlli bo'lishim kerak, birodar. Dinchi birodar, Alloh men sizlarni o'zimga ibodat qilish uchun yaratdim dedi. Alhamdulillah, uy uchun to'lab qo'ydim. Endi din uchun ham vaqt ajratishim kerak. Birodar, sen nima qilishni xohlaysan o'zi? Men o'zimdan keyin nimadir qoldirishim kerak deysan. Ha, birodar, xuddi shunday qilishing kerak. Ey Oyisha, qancha pulimiz qoldi? Ular 7 oltin tanga qoldi, ey Allohning rasuli dedilar. Ular aytdilar, boring va ularni Alloh yo'lida ehson qiling. Keyin Rasululloh xushlarini yo'qotdilar. Onamiz to'xtab qoldilar va qo'lida 7 oltin tangasi bor edi. Qanday qiyin zamonlar, birodar. Keyin uzot o'zlariga keldilar va Oyisha, pullarni nima qildingiz dedilar. Ey Allohning rasuli, ular hozircha menda. Rasululloh, ey Oyisha, siz men o'lganimdan keyin bu dunyodan nimadir qoldirgan holda Allohga yuzlanishimni xohlaysizmi? Dedilar.
Sahobalar ummoniga nazar soling. Ular kurashdilar va o'zlarini fido qildilar. Hozirda bizdagi islom biz uchun juda qimmatlidir. Islom bizga shundoqqina kelib qolgani yo'q. Bizga u buyuk shaxslar orqali yetib keldi va ular bu uchun haq to'ladilar. Nima uchun biz o'z dinimiz uchun, o'z iymonimiz uchun kurashamiz? Bizdagi fidokorlikning darajasi quyidagicha. Dinga qandaydir hazilomuz qaraymiz. Usiz ham din uchun xizmatimiz oz. Tilimizda esa birodarlar, qoch yo'limni to'sma birodar, men dinni tarqatyapman deymiz. Biz Alloh uchun berayotganlarimiz kechiringlar birodarlar. Men shunday his tuyg'ularga berilib gapiraman. Insonlar xafa bo'ladilar, lekin niyatim xolis. Haqiqatda biz Alloh uchun keling adolat ila gaplashamiz. Biz Alloh uchun axlatni ravo ko'ramiz. Qandaydir axlatni ravo ko'ramiz. Axlat. O'rniga esa shunchaki jannatni emas, nima edi? Keling birgalikda aytamiz. Ha, Firdavsul A'loni so'raymiz. Alloh taolo aytadi. Siz hech qachon taqvodor bo'la olmaysiz. Toki iymonning bu darajasiga erisha olmaysiz. Siz hech qachon Alloh aytayapti, siz hech qachon taqvodor bo'la olmaysiz. Qachonki o'zingiz yoqtirgan narsadan ehson qilmaguningizcha. Alloh siz uchun boshqa narsalardan ko'ra azizroq bo'lishni xohlaydi. Buni qanday namoyon qiladi? Sizni sinovga oladi. Alloh sizni shunday bir holatga tushiradiki, siz tanlashingizga to'g'ri keladi. Va siz uchun qurbonlik joiz bo'ladi. Suhayb ar-Rumiy, Alloh u kishidan rozi bo'lsin. U asli rumlik bo'lib, payg'ambar alayhisalom sallallohu alayhi va sallam payg'ambar bo'lganlarga qadar Makkaga kelgan edi. Qachonki u Makkaga kelganida, iltimos bu voqelikning iloji boricha men bilan birgalikda his qiling. Men bilan his qiling, nafaqat u haqida, balki o'z shaxsiy hayotingiz va Alloh subhanahu va taolo bilan bo'lgan shaxsiy aloqalaringizni ham eslang. Ushbu din fidokorlik ustiga qurilgan dindir. Agar fidokorlik bo'lmasa, din yo'q bo'ladi. Suhayb ar-Rumiy qul sifatida keldi. U ishladi, pul topdi. O'z ozodligi uchun mablag' yig'di. Toki o'zini ozod qilmagunicha pul yig'di va nihoyat ozod bo'ldi. Suhayb ar-Rumiy yashirincha islomni qabul qildi. Makkada musulmonlarga qattiq ta'ziqlar o'tkazilardi. Suhayb esa yashirincha musulmon bo'ldi. Qachonki Allohdan amr kelganda musulmonlar uchun hijrat vojib bo'ldi. Qochish kerak edi. Makkani tashlab Madinaga qochishga to'g'ri keldi. Musulmonlar hijrat qila boshladilar. Kimki islomga ochiq e'tiqod qilsa, ularda tanlov qolmas edi. Suhayb ar-Rumiyning e'tiqodi yashirincha qolaverdi. U makkalik boylarning biri edi. Rasululloh va sahobalari esa hijrat qilmoqdilar. Mening bilishimcha, u Makkada qolgan yagona musulmon edi. Nima ham qilar edi? Nima qilish kerak? Qurbonlik qilish kerak. Bilasizmi, nima sa'lam qiladi? Biz qachonki hijrat haqida o'qisak yoki eshitsak, o'ylaymizki, hijrat bu avvaldan bo'lgan deb. Alloh subhanahu va taologa yaqin bo'lishni istagan har bir inson, xoh 20-asr, xoh 30-asrda bo'lsin, do'stim, Alloh tarafidan o'rnatilgan tartib-intizom hech qachon o'zgarmaydi. Agar Allohga yaqin bo'lishni xohlasangiz, qurbonlik qilishingiz kerak. Va shunday vaqt keladiki, hatto hijrat qilishingizga ham to'g'ri keladi. Bu nafaqat har doim bir mamlakatdan boshqa bir mamlakatga, balki bir shahardan boshqa shaharga bo'lishi ham mumkin. Shunday qilib Suhayb ar-Rumiy nima qilish kerak deb o'ylaydi. U barcha boyligini yig'di va yashirdi. Yolg'iz qoldi. Tunda tayyorgarlik ko'rib otini egarladi. Va yashirincha Madinaga hijrat qildi. Qanday go'zal tarix. Makkadan chiqayotganida uni pistirma kutayotgan edi, balki u qo'shin edi.
Chamasi 25 kishi Makka mushriklari uni o'rab olishdi. Shunday qilib Suhayb ar-Rumiy pistirmada o'rab olingan va yolg'iz edi. Rasululloh tomon oshqar edi. Va u kimlar makkaliklar tarafidan o'rab olingan edi. Va tinglang, tinglang, suhbatni tinglang. Ular unga: "Ey Suhayb, sen qayerga yo'l olding?" dedi. Nima deb o'ylaysiz? Ular uni qayerga ketayotganini bilmasmidi? Lekin ular: "Ey Suhayb, qayerga yo'l olding?" deb so'rashyapti. Va Suhayb: "Men qurshovdaman, nima qilsam ekan?" deb o'ylandi. Suhayb shunday dedi: "Men Allohning rasuli tomon yo'l oldim. Qanday bo'lsa shundayligicha aytdi." Va ular unga nima dedi? "Ey Suhayb, Makkani tark etishinga yo'l qo'yishadi deb o'ylaysanmi? Muhammadni oldiga shundoqqina yetib olaman deysanmi?" Ular unga shunday deb eslatma berishdi. "Eslaysanmi, sen bizga qul bo'lib kelgan eding. Biz senga oramizda ishlab pul yig'ib o'zingni sotib olishingga imkon berdikmi?" deyishdi. "Ha," dedi u. "Ey Suhayb, biz senga bizdagi boylardan biri bo'lganing uchun bizning bozorlarda savdo sotiq qilishingga yo'l bermadikmi?" "Ha, shunday bo'lgan edi," dedi u. Ular: "Ey Suhayb, biz seni o'zimizning pullar bilan shunchaki qo'yib yuboramizmi?" dedi. Suhayb ularga nima dedi? "Ajdodimizni qarang." Suhayb ularga: "Kelinglar, bunday qilamiz. Mening shartim shunday. O'ylab ko'ring, yolg'iz inson butun boshli qo'shin bilan gaplashyapti. Ularga meni shartim shundayki, deyapti. Tasavvur qiling, men sizlarga boyligimni barchasini qayerga ko'mganimni aytaman desam. Qancha? Bugun sen xayriya kechasida 100 dollar beryapsan va buni aytishga odam qidiryapsan. O'zing esa buni hech qachon unutmaysan. Do'stim, meni dadam shuncha ehson qildi deysan va otadan farzandga shunday tarix qoladi. Suhayb aytdiki, men sizlarga bor boyligimni qayerga ko'mganligimni aytaman. Olasizlar va meni qo'yib yuborasizlar. U yana aytdiki, yoki mana bunday, meni yelkamda kamon bor, o'qlari bilan. Suhayb juda yaxshi kamonboz edi. Agar men o'q ortidan o'q uzsam, sizlar bittama-bitta o'qqa tushasizlar. Toki o'qlarim tugagunicha. Keyin men qilichimni chiqaraman va sizlar bilan jang qilaman. Toki sizlar yoki men o'lgunimga qadar. Jang qilishni xohlaysizlarmi? Qani olg'a, ko'ramiz kim kimga ekan. Hamma boylikni olinglar yoki shunday bo'ladi." Ular: "Yo'q Suhayb, bizga pullar qayerdaligini ayt," deyishdi. Va u shu tariqa Rasululloh sallallohu alayhi va sallam tomon hijrat qildi. Qachonki u Madinaga kelgach, payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallam u bilan ko'rishish uchun yugurdilar va shunday der edilar: "Sen qanday ham yaxshi kelishim qilding, ey Abu Yahyo. Alloh taolo bilan qandayin go'zal kelishim tuzding. Alloh shu qadar rozi bo'ldiki, bu bo'lgan voqea haqida payg'ambar alayhissalomga bayon qildi. Bu din, bu jamiyat uchun bepul kelib qolmaganligi haqida bizga o'rgatish uchun, dinning ta'mini totish uchun nimanidir qurbon qilish kerak. Siz divanga suyangan holda, oyoqlarni uzala qilib, kalyan chekib, YouTube ko'rgan holda Allohga bu qadar yaqinlasha olmaysiz. Bu din emas, bu dinning ustidan kulishdir."